Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyatidan Qashqadaryo, ya'ni Kitob tumaniga tashrif buyurdik azizlar. Mana 70 raqami Muhammad Ali akamizda mashinalarda qilinayotgan ishlarni sizlarga to'liq ma'lumotini berib o'tmoqchi bo'ldik. Hurmatli do'stlar, aziz vatandoshlar, mana Qashqadaryoda kuzatib borayotgan Sirojiddin akamizni ashaddiy obunachilari mana bugun xudo xolasa Sirojiddin akamiz shogirdlarini ishlarini sizlarga taklif etamiz va taqdim etamiz. Mana do'stlar, g'ishcha fasonda Eron g'ishlarini hozir akalar birin qatoriga sindirib kelayotgan mana shu hozirgi kunda trendga chiqqan gibka kamin fasonidagi, ya'ni nima deydi, travitinda ham o'zi nima desa bo'ladi, travitin shaklda ham chiqib ketyapti. G'ishcha fason gibka kamin azizlar, bu ichkari qismida ham juda ham ajoyib qilingan, unisini ham ko'rsatib o'tamiz. Hozir Muhammad Ali akamizni oldimizga chorlaymiz. Muhammad Ali aka sherdamikan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Yaxshimiz aka. Yana bir bor kayfiyatingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, gibkaning qiziquvchilari. Mana bugun yangi proyektimiz bitdi. Shuni obzorini qilyapmiz. Xush kelibsiz aka. Rahmat, xush bo'ling aka. Bu tashqarisini Eron Sweetga qilib chiqardik. Eron Sweetga bu 80 milli varianti. Bemalol ko'rib, sifati a'lo aka. Bemalol suvga yuvib olsa ham bo'ladi, chang bo'lgan payti. Quyoshga rangi uchmaydi. Buni garantiyalari bor. Yana bir eng asosiy ideal jihati shundaki, xohlagan rangda, xohlagan fasonda uyda egasini, xazayinni vkusiga qarab chiqarib beramiz. Xohlagan holatda. Xohlagan holatda. Endi aka, hozir qarang, hozir trendga chiqqan mana shu demak Eron g'ishlari holatida chiqib kelyapti, mana shu gibka kanimiz. Endi hozir 80 ming so'm deb narxini aytyapsiz. Demak, bu 80 ming so'm. Bu endi kvadrat hisoblab berasiz. Kvadrat chiqishi 80 ming so'mga chiqadi. Endi bu asosan ishlariga nimalar qo'shilib berasiz? Haqida ma'lumot bersangiz. Buni ichlariga aka kiliklari, ustiga sepadigan laklari qo'shib beriladi aka, kvadratiga qo'shib beriladi. 1 kvadrat joyiga, misol kili, lak, abzatli qo'shib beriladi. Abzatli hammasi qo'shib beriladi aka. Usta puli qanday bo'ladi aka? Usta puli endi bu xazayin bilan kelishgan holda, ustolar bilan kelishgan holda bo'ladi. Endi bir aniq narx aytib bo'lmaydi aka. Chunki uyni ahvoli, uyni tuzilishi yo uyni yarim tayyor bo'lishi mumkin, tayyor uy bo'lishi mumkin. O'shanga qarab dogovor qilinadi aka. Do'stlar, unutmaymiz. Endi bu hozir mana shu mini gibka kaminimiz qanday holatda yopishtiriladi? Buni holatda misol avvalambor devorni hisobga olamiz, devorning tekisligini hisobga olamiz. Tekis bo'lmasa devorga ishlov beriladi aka. Tayyor holatda keltirilib, keyin bu 80 milli variantimiz yopishtiriladi aka. Kilik surtiladi, bu yopishtirilib chiqadi aka. Avvalambor devorni tekisligi hisobga olinadi, devorni mustahkamligi hisobga olinadi aka. Va yana bitta savol, bu loysuvoqlar ustidan ham bo'ladimi? Albatta, loysuvoq ustidan bo'ladi, agar devor baquvvat bo'lsa, ya'ni devorga ishonch bo'lsa. O'sha loysuvoq ustidan ham aka biz ishlaymiz uni ustiga. Uni ustidan ishlov olib borib, tayyor holatda keltirib, keyin gibkani yopishtiramiz. Masalan, shu turish devor ustidan biz yopishtirib ketmaymiz. Chunki ishimiz sifatli chiqishi biz uchun muhim. Sifat narxdan ustun turadi aka har doim. Albatta. Mana qarang, hozir loysuvoq bo'ladigan bo'lsa, uni ustidan kafilni kelib, o'ronga tortilib, ravnaq holatga kelgandan keyin bo'limini, undan keyin buni teramiz. Shundan keyin teramiz. Uni albatta sitkasini tortiladi aka, kafilni kelib pastidan, chunki sifatli chiqishi uchun. Endi xazayinda o'zidan bo'ladi-da, kafilni kelib nima kerak bo'lsa, u xazayinning o'zidan bo'ladi. Usta puliga kelishadigan bo'lsak, misol, shu ustani o'zidagi o'rqiladi. Biz topib beramiz, topolmasa o'zlari topib. Endi asosan sizdan hozir gibka kamin kvadrati 80 ming so'mdan, gibka kamin kvadrati 1 kvadrat misol 80 ming so'm deyapmiz. Do'stlar, unutmaymiz, 1 kvadrat gibka kamin, ana undan keyin kiliyi, lak qo'shilib beradi. Boshqa narsa qo'shilmaydi. 80 ming ichida faqat shu narsa deyapti ustagamiz. To'g'rimi aka? Hozir mana buni ko'ryapmiz. Bu tiyagalar yopishtirilgan. Hammasi ustakalarimiz ishlaydi bu? Bu hammasi ustakalarimiz. Tiyagalar haqida bitta ma'lumot bering. Ustakalarimiz o'zi qotiradi buni. Bu albatta tiyagalari ham o'zimizdan chiqadi, ya'ni samarqandlik ustozimizdan olib kelinadi. Bu tiyagalar ham bozor narxidan arzon qilib, kelishilgan holda qilib beriladi. Hammasi ichida bo'ladi. Romlarga, ya'ni darvozalarimizga, albatta, arka shaklda ham, любой usulda qilib beraveramiz. Albatta, xohlagan fasonda chiqadi, xohlagan nimada chiqadi. Buni ham mana shu travitin toshlari, mana qarang. Azizlar, juda ham mustahkam, вообще ajoyib chiqyapti mana. Rim fasonida akalar, mana tomba taklariga e'tibor beraylik.
Вообще ajoyib chiqadi. Xohlagan uslubda bo'ladi bu. Maloshni deysizlar va qanaqa rang xohlasalaringiz ana shunaqa bo'ladi. Demak, travertin toshi ustidan laki berilgan. Shunday. Buni ham kelishilgan holatda qilib beramiz. Buni ham kelishilgan holatda o'zimiz olib kelib o'rnatib beriladi. Azda hozir borgacha o'zimdan вообще qo'yilib qoldim. Bitta ishni ko'rasiz, o'zlaringiz baho berasiz mana. Ichkariga kiramiz. Bu darvozaxonamiz. Mana azda. Bunga o'zlaringiz baho berasiz. Bu bu qanaqangi varianti bu? Bu chiqadigan 60 ml varianti, ya'ni seri fasonda bo'ldi. Ya'ni seri fasonda. Mana o'zingiz mana yorug' ko'rsatadi xonadonni. Seri fasonda qilinadi. Azda bu nima desak bo'ladi? Bunaqangi fasonni hali Sirojin akamizda ham ko'rmagandik. Albatta, boshqa joylarga eksport qilib tashlagandir, bilmayman, lekin endi bizning videomizda bunaqasi yo'q edi. Buni ko'rib o'zlaringiz baho berasiz. Вообще ajoyib chiqqan, juda chiroyli chiqqan. Mana bunga akalar, ukalar to'g'ri aytadigan bo'lsak, men juda ham havas qildim. Chunki chiroyi o'zgacha. Nima deysiz aka? Shunday aka. 60 minglik varianti bu. 60 minglik varianti. 60 minglik varianti. Chiqishi. Har doimgidek kilik laklari qo'shib beriladi. Ya'ni bu yerga qilishimizdan avval xonadonni hisobga oldik. Mana yorug'lik tushishini hisobga olib, mana seri variantda chiqardik aka. Bu maslahatlashgan holda. Ha, maslahatlashgan holda bo'ldi. Qo'yilgan. Endi aka qarang, hozir mana shu, demak, 60 minglik variantimizda mana shoplari bu qanaqa rangga bo'yaldi? Endi qanday bo'yaldi bu? Kraskami, nima bu? Bu lakmi? kraska bo'ldi. Ya'ni buni kafelni kley bilan tekistlab oldik. Devorimiz nolga olganimizdan keyin kraska bilan shopini oqqa bo'yadik va shopini oq rangda chiqardik. Agarda bu uyni egasini, ya'ni xazayinni vkusiga qarab, shopini ham boshqa rangda ham chiqarsa bo'ladi aka. Xilma-xil rangda, qanaqa rangda chiqarsa bo'ladi. Shunday. Mana aka, chiroyli chiqibdi. Endi mana bu hovlimizga e'tibor beraylik, azizlar. Mana tumbalarga e'tibor beraylik. Mana do'stlar, hattoki mana sokinlariga ham boshqacha rangida foydalanibdi, mana azizlar. Bunga to'q seriyadan foydalandik aka. To'q seriyadan. Bu ya'ni devordan ajralib turish uchun. Sokin variantida bu, ha? Ha, sokin variant. Endi hozir bunga suvni quysak, rangi ochilaveradi. Shunday. To'g'rimi? Suvni quyib bemalol yuvib olsa ham bo'ladi. Ya'ni baribir chang, to'zon bo'ladi-ku. Suvni sepib bemalol yuvib olsa ham bo'ladi. Mana akalar, buni вообще tushirib bo'lmaydi menimcha buni. Umuman tushirib bo'lmaydi, ha? Nima dedingiz? Shunday aka. Bu qanday qotgan bo'lsa, agarda devorimiz shunday o'piriladigan bo'lsa, tamom. Bu ham tushib ketadi, o'nggacha tushmaydi. Devor bilan birga o'pirilib keladi aka. Keyin mana bu yoqlarni ham qora seriya qildik, ya'ni ajralib turishi uchun. Ya'ni vid berishi uchun qora seriyadan foydalandik. Mana do'stlar, tumbalarimizga seriyani, to'q seriyani o'zidan qo'yibdi mana. Keyingilar bu tomonni ko'rsatamiz. Mana aka, bu hojatxonadir. Shunday. Mana. Chiqqaniga bitta e'tibor beringizlar buni. Вообще portlatibsiz-ku aka. Umumiy bu endi necha kvadrat bo'ldi shunda? Bu 300 kvadratga yaqin bo'ldi aka. 300 kvadratga yaqin 60 mingligimiz, ha? Shunday, 300 kvadratga 60 minglik variantini chiqardik aka. G'ishcha fasonimiz necha kvadrat? G'ishcha fasonimiz aka 80 kvadratga yaqin bo'ldi aka. 80 kvadrat oshdi. 80 kvadratdan oshdi, deyapti. Akalar, вообще mana akamiz ishlarini ko'rdik. Juda ham ajoyib chiqibdi. O'zlaringiz bitta baho berasizlar, tamom. Kommentariy qilasizlar, bo'ldi akalar. Mana. Endi hozir mana shu Qashqadaryo bo'ylab, Lubboy tumanlariga, ha? Shunday aka. Qashqadaryo bo'ylab, viloyatimiz bo'ylab dastavkalarimiz tekin aka. Dastavkalar tekin. Boshqa viloyatlar bo'yicha kelishiladi aka. Ya'ni bizlar bilan bog'lansa, agar ustolari bo'lmasa, albatta bizlar borib o'lchaymiz, o'sha kelishilgan holda bo'ladi. Lekin chiqish narxi bir xil bo'ladi aka. Mana masalan, Xorazmdan zakaz bo'ladimi? Biz 60 million chiqaryapmiz, biz 70 million chiqaramiz, ularga aytmaymiz aka. Chiqish narxi bir xil bo'ladi yoki dastavka minishi mumkin, yoki usto haqqi minishi mumkin ustiga. Qolgan hamma narxi bir xil bo'ladi aka, standart narxga chiqadi. Do'stlar, bu Qashqadaryoda yangilik. Mana Muhammad Ali akamiz Qashqadaryoga kirgizyapti bu narsani. Hozir mana shu ijtimoiy tarmoq orqali biranta ham ko'rmadik mana shunaqa gibga kamion. Ishlarini ko'rdik. Aka, qarang, bu boshlaganingizga qancha vaqt bo'ldi stajingizga? Boshlaganimizga aka 1,5 yil bo'lib qoldi. 1,5 yil avval men Siroj aka shogird tushganman. 1 oy mobaynida o'rgandim va 1,5 yildan beri shu ish bilan shug'ullanyapman. 40 ga yaqin obyekt bitkazdik, katta obyekt bitkazdik. Hamma obyektimiz videoda emas, kichik obyektlarimiz videoga olmaymiz, shu turish Telegramga joylaymiz. Mayda video qilib katta obyektlarni YouTube'ga reklama qilamiz.
Do'stlar, mana Samarqandlik, ya'ni biz chiqarib kelayotgan mashhur Sirojiddin akamiz shogirdlari, azizlar, Sirojiddin akamizda termopanel, ana undan keyin hozir tom ustiga lumbos bosilyapti va mana gibka kaminlar, azizlar. Hozirgi kunda ajoyib, mana shogirdlar yetishtirib, do'stlar, mana shu ishlarini ko'rdik, vobshe ajoyib chiqdi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, mana shunaqangi demak, ustakalarimizni ishlari. Buni aytib o'ting aka. Bu yerga e'tibor bersangiz, qarang, mana bu tiagalarni bo'rtib chiqartirdik, ya'ni ajralib turish uchun. Ya'ni uzoqdan qaraganda ajralib turish uchun. Ya'ni agar buni bo'rtib chiqarmagan taqdirimizda devor bilan bir xil bo'lib qolardi-da. Mana bu tiagalarga e'tibor bering, bu juda ham sifatli, masalan, dirajina bermaydi, yorilmaydi. Bu ustozimiz Siroch akadan olib kelingan, ya'ni buni ham ustozimiz Siroch aka chiqaradilar. Buni ham o'sha xohlagan rangda, xohlagan usulda, xohlagan formatda, xohlagan dizaynda bo'ladi aka. Ya'ni magazindagi narx borsangiz reklamasi yoki 2 xil, 3 xil bo'ladi, lekin buni reklamasi cheksiz aka. Siz xohlasangiz boshqa variant, xohlasangiz boshqa variant qilasiz. Endi bu yerda hozir sariq qilganimiz mana bu seriyadan ajralib turish uchun qildik aka. Shu sababdan. Shu sababdan ajralib turish uchun qildik. Mana bu hammomimiz aka, mana zo'r chiqibdi. Buni akalar bitta narsa yana, bu aka to'g'ri aytyapsiz, treshina berib yorilib ko'p vaqtdan keyin ko'ryapsizki, mana gipsdan bo'lganlari bor. Shunday. Yorilib tushib ketyapti-da azizlar. Lekin bunga umuman gap yo'q. Mana bu yerimiz, mana qo'l yuvadigan xona. Masalan, bunga ham qarasangiz, mana bu dizaynni berdik aka, qarang. Bu dizaynni xohlagan variantda berishimiz ham mumkin. Ya'ni bu gipki kamingni o'tirishi uchun shu dizaynni beryapmiz aka. Ya'ni ko'p ham bachkana qilganimiz yo'q. Masalan, ko'p ham bir bo'rtib qolgan yo'q. Ranglar bir-biriga o'tirganligi uchun shu rangni beryapmiz. Endi uydagi xazayam bilan kelishgan holda. Do'stlar, azizlar, yana bitta narsani aytish joiz deb o'yladim. Mana hozir Sirojiddin akamiz ko'p marotaba aytib o'tirdi-da. O'tkir sho'rlaydigan joyga gibka kamin ma'qul deydi-da azizlar. Bu misol travitinni yomonlash yoki boshqa shoxlarni yomonlashda emas, bunaqangi nimasi bo'ladi. Lekin haqiqatan ham men o'yladimki, bu agarda o'zi travitinchilar ham aytayapti, sho'rlayapti, sho'riga biz javob bermaymiz deyapti-da. Bunga javob bor aka. Bunga javobi bor aka. Eng qizig'i bu suv ushlamaydi. Sho'rlanish nimadan kelib chiqadi? Ko'p suv ushlasa sho'rlanish kelib chiqadi. Aka, bunga hozirgi suv buni yuvib oling, yarim soatdan keyin o'z holiga qaytadi aka. Bu ushlamaydi. Ya'ni buni ko'plar noto'g'ri tushunishi mumkin. Bu usti tosh aka. Tosh, to'liq tosh. Bu toshdan bo'lgan narsa aka bu. Devor bilan bir xil bo'lib ketgan. Mana azizlar, ko'ryapsiz. Qo'y. Mana bu yerni ham alohida dizayn bilan qildik. Mana shu yerini, ya'ni ko'proq vid berish uchun, albatta mana kechqurun mana svitlar yongandan keyin bu alohida vid beradi aka bu. Albatta. Hozir kunduz kuni shunday vid beryapti, kechqurun alohida vid beradi bu. Do'stlar, chiroyli chiqibdi, ajoyib chiqibdi. Men ustakamizga ham kattakon rahmat. El xizmatdan charchamang, Muhammad Ali aka. Mana azizlar, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Qanaqadir videomizda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, kommentariy qilsangiz biz to'g'rilaymiz. Albatta, mana shu Qashqadaryo, undan tashqari barcha viloyatlar bo'ylab akamiz xizmatda bo'ladi. Aka, ishingizga, kasbingizga baraka, charchamang. Rahmat aka.